Hürmetli kitap anlıqçılar, huzurunlarda 1984 namlıq romanның davamı. 3-cü bölüm, 1-ci bab. O özünün qayerligini bilmeydi. Belkim o şəfqət ministerligidimi, amma o bunu cəzimləşdirəməydi. O torusu egiz, dərisi yox bir kamerda turardı. Kamerning temiga paqiraq aq çaqçuq çaplanğan edi. Kamerni to'sib qo'yilgan chirog'ning sovuq nuri yo'rtib turardi. Pes, ammo uzilmas bir ovoz gurildab turardi. Winston uni havo almashtirish sistemasidan kelayotgan ovoz bo'lishi kerak deb faraz qildi. Eshikdan boshqa 4 tomning hammasiga odam o'tirg'ida kenglikda uzun o'rindiq chiqarilgan edi. Eshikning uduliga taraf qochisi o'rnatilgan bo'lib, yopqichimi yo'q edi. Yopqichimi yo'q turardi. 4 tomning hammasiga birdan ekran o'rnatilgan edi. Uning qo'sqining alqandaq bir yeri to'xtamay og'rib turardi. Bu og'riq uni mahbuslar mashinasiga qatlab puklab tashlagandan buyon to'xtab baqqani yo'q. Uning qo'sig'i qattiq ichib ketdi. Mujundaqli oshqasa, uning salomatligi qardan chiqishi turg'anli gap edi. O tamaq yemigili belkim 24 soat bo'lgandi. Belkim 36 soat. Ish qilib aniq bilgili bo'lmaydi. O hozirgacha o'zini tutgan vaqtning atdigan yoki kashqurun ekanligini bilmaydi. Belkim mangu bilinmasligi mumkin. O qo'lga ilingandan buyon tamaq yeb baxmadi. O tar o'rindiqda qo'lini tizg'iga qo'yib qimir qilmay o'tiradi. O qimirlamay o'tirishni o'rganib oldi. Navada qimirlasla ekrandan to'lg'an ovoz keladi. Ochliq uni qiynamoqda. Uning butun asyodi bir parcha bolkada qoldi. Formasining yanchug'ida bolka uvoqlari bodak esida edi. Balkim chimdab og'uchilik bo'lsa-mu, uvoq chiqishi mumkin edi. Chunki formasining yanchug'idan bir nima yo'tisiga tekkandek sezilib turardi. Oxiri ochliq qo'rqinishdan g'olib keldi. O qo'lini yanchug'iga tiqdi. Simiz! Vaqirdi bir ovoz ekrandan. 6079 Nomerliq Winston Simiz! Qo'lingni yanchug'ingdan chiqar! U yana jim o'tirdi. Qo'lini yana tizig'iga qo'ydi. U bu yerga kelishdan burun boshqa bir joyga opirilgan edi. U yer cho'qim bir vaqtliq qamoqxona yoki chorlug'uvchilar ishlatadigan tutuqxona bo'lsa kerak. O o'zining bu yerga kelganiga qanchalik bo'lganligini bilmaydi. Bo'lmagandimi bir necha soat bo'lgandi. Bu yerda soatmi, quyosh nurimi yo'q. Vaqtni bilish mumkin emas. Bu intayin varanchirum, sesiqchilikqa to'lgan yer edi. Ular uni hozirgi kameraga akirib qo'yishdan ilgari 10 yoki 15 odam tiqilishib turayotgan yana bir maynat kameraga akirib qo'ygan edi. Ularning ko'pinchisi odatdagi jinoyatchilar bo'lib, orasida bir qancha siyosiy jinoyatchi bor edi. Winston tamoq qarab madirlamay o'tirgan, maynatlashib ketgan badanlar uning surkilib turardi. Qo'rqinish va qo'zg'idagi heliqi og'riq uning atrofiga qarg'udak holini qo'ymagan edi. Shundaqdimi u partiya jinoyatchilari bilan boshqa jinoyatchilarning yurishtirishida osmon zamin farq borligini sezdi. Partiya jinoyatchilari doim jimjit va qo'rqinish ichida yuradi. Ammo odatdagi jinoyatchilar bo'lsa, hech nimaga erangshimagandek yuradi. Ular qarovullarni tillab tovlaydi. Narsa keraklarini musodir qilganda qarshilashadi. Maynat afsonaviy so'zlarni polga yezib qo'yadi. Kiyimlarining bir yerlariga tiqib olgan yemaklikni yeyishadi. Bularni bir amallarni qilib akiradi. Hatto ba'zida ekrandan tartibni saqlash uchun bir nima desa, ekran qarab to'plab qo'yadi. Biroq yana ba'zilari qarovullar bilan chiqishib o'tadi. Qarovullarni erkilatma ismi bilan chaqiradi. Bir amallarni qilib, ularni eshikning kuzatish to'shigidan tamak sunib berishga qoyil qiladi. Qarovullarmi ularga qattiq qo'lliq qilishga to'g'ri kelgandimi, xilli kang qo'saq muomala qiladi. U yerda jinoyatchilarning ko'pinchisi avatildigan emgak lageri to'g'riliq jiq gaplar bo'ldi. U yerlardimi agar sizning aloqa to'ringiz yaxshi bo'lsa, ta'liyingizning o'ngdan kelgan edi. U yerda yaklash, yon besish, parxo'rliq, haqt-so'qitlik qilishlarning hammasi bor edi.
yana texi ham jinslar, payishvozliklar, hatto yangyudan ishlangan haraqmi tepiladi. Odatdagi jinoyatchilarga bo'libmi odam o'ldirgan qotillar qora guruhlarga ondan ishongili bo'ladi deb qaraladi. Hatto ular u yerda oqsumak bo'lishgan bo'lib, barliq ig'ir mehnat ishlarning hammasini siyosiy jinoyatchilar qiladi. U yerga har xil jinoyatchilar, zahar atkazchilari, o'g'rilar, bulangchilar, qorong'u bozorchilar, maslar, poyishlar kirib chiqib turadi. Ba'zi maslar bak jidalxo'r bo'lib, boshqalar birlashib aran bo'ysundiradi. 60 yoshlar atrofidagi nayt bastik yo'g'on bir ayolni 4 qarovul put-qo'llardan tortishtirib ilib kirdi. Ayolning yo'g'on ko'ksi lapangishib turadi. Oq chochlari yulqinib, chuvilib ketgan edi. Ular u ayolning putidagi ularni tepmoqchi bo'lgan o'tikni soldiribdi va u ayolni Winstonning yo'tisiga tashlab qo'yib chiqib ketdi. Bu ig'ir ayol Winstonning yo'tisini izvetkil tas qoldi. Ayol darhol o'zini ruslab chiqib ketayotgan qarovullarni keyindan paskin tillar bilan tillab ketdi. Ondan o'zining o'tirgan yerining sal takshi emasligini sezib, o'rindiqqa serilib tushib oldi. "Kechiring, suyimlikim", dedi u ayol. "Asli sizning yo'tingizda o'tirib olmaydim. O itning bolalari meni tashlab qo'yibdi. Bir ayolga shundoq muomala qilamdi, ha? Shundoq emasmi?" U so'zdan to'xtab, ko'ksini o'ngishib oldi va birini tushkirdi va "Kechiring, men sal bearam bo'lib qolgan edim", dedi. U oldiga engishib turib, polga nayt ko'p qusivatdi. "Endi xeyli yaxshi bo'lib qoldim", dedi u ko'zini yumib, keyniga yo'langunicha. "Chidab o'tirishning hojati yo'q. Qursaqda hazm bo'lib bo'g'icha chiqarayotgan yaxshi", dedi u ayol. Uningga endi xeyli jon kirib qolgandek bo'ldi. U Winstonga yana bir qaradi. U hash-pash tugicha Winstonni yoqtirib qolgandek qiladi. U Winstonni mo'risidan quchoqlab, o'ziga yaqin tortib, qusuq va pivi purab turadigan eg'izini uning yuziga yoqdi. "Ismingiz nima, o'moqim?" "Semiz." "Semiz? Qiziq ish. Mening familiyam Semiz. Nimishqa?" U sal hayajonlanib qoldi va "Men cho'qim sizning onangizgaman", dedi. Winston o'ylab qoldi. Balkim rost shundoq bo'lishi mumkin edi. U ayolning yeshimi udul keladi. Badallarimi sal o'xshagandek qiladi. Balkim 20 yillik emgak shundoq o'zgartayotgan bo'lishi mumkin-ku. Boshqa hech kim uningga gap qilmadi. Hayron qolarligi shuki, odatdagi jinoyatchilarning partiya jinoyatchilari bilan faqat kori bo'lmaydi. Siyosiylar deb atab qo'yadi ularni bir xil kamsitish talaffuzida. Partiya jinoyatchilari boshqalarga bo'libmi bir-biriga gap qilishdan bak qo'rqadi. Faqat bir qitim ikki partiya a'zosining ikkilisi ayol edi. O'rindiqda qislashib bir yerga kelib qolganda, varangchining orasida pichirlashganligi uning quliga kirib qoldi. 101-uy degandek gap anglandi. Ammo buning nima ma'nosi borligini tushunmadi. Bular uni bu yerga akirishdan 2-3 soat burunqi ish edi. Uning qo'zig'idagi og'riq ba'zida xeyli o'ngshilib qoladi, ba'zida texmi kuchayib ketadi. Uning kallasimi shuning agishib chechilib, yig'ilib turadi. Og'riq kuchayib ketganda, uning kallasiga og'riq bilan yemaklikdan boshqa narsa kelmaydi. Sal qo'yib berganda bo'lsa, u vahima, qo'rqinchning ichida qoladi. U o'zining beshiga yana nimalarning kelganligini aniq faraz qilgan chog'larda qo'rqinchdan yuragi bo'g'ziga qoplashib, tiniqi to'xtab qoladi. U jaynikiga urilgan kaltakni, to'mir chamlik o'tuk va vushqiga yegan tepikni, og'riqdan yerda yumulinib turib, tishi to'kilib ketgan eg'izida ularning yilinganligini esladi.
Tishi to'kilib ketgan ig'zida ularga yilinganligini esladi. U Juliyani o'ylamadi. Juliyani o'ylamagan, kollasini uningga yig'anmagan edi. U Juliyani yaxshi ko'rgan edi. Uningga osiylik qilmaydi. Biroq u ilgirki ish edi. Bu xuddi matematika formulalaridagila aniq ish. U shu topda o'zida Juliyaga nisbatan hech bir muhabbat sezmadi. Hatto Juliyaga nima ish bo'lganini o'ylab ketmadi. U O'Brayinni ko'proq o'ylaydi. Shuningdek kichkina bir umid sho'lisini ko'rgandek bo'ladi. O'Brayin cho'qim uning qo'liga ilinib ketganini bilib bo'ldi. U qarindoshlar o'z a'zolarini qutqazmaydi degan edi. Ammo ular amal qila olsa, tig' kirgizib beralaydi. Balkim qarovul kirib bo'lguncha bo'lgan 5 sekund ichidila. U tig'ni shiltalishi mumkin. Keskin yeri o't ketgandek etishib ketishi, tig'ni tutgan barmoqlarimi suyaklariga qadar kesilib ketishi mumkin. Uning bu ojiz badanining barliq sezgulari to'liq asliga kelib qoldi. Kichkina og'riqdanmi jaqildab titrab ketadi. U navoda shu tig'ni qo'lga tushirgandimi, ishiltishiga aniq bir nima deyolmaydi. Gerçi oqibatning texim ig'ir, qiynoq, azob ekanligi aniq bo'lsa-mu, 10 minut bo'lsa-mu, o'rin uzunroq yoshib edish yanala bir jon egisining tabiiy istiki edi. Ba'zida u tamdagi chaqchuqlarning sonini sanab bakmoqchi bo'ladi. U aslida osonla ish edi. Ammo u sanab bir yerga kelganda erishib qoladi. To'li hollarda o'zining qayerdaligini, soatning hozir necha bo'lganligini o'ylaydi. U ba'zida sirtda amdi kunduz bo'lgandek, ba'zida kecha bo'lgandek his qilib qoladi. U bu yerda chirog'ning mangu o'chirilmaydiganligiga chimpitdi. Bu qorong'ulik yo'q yer edi. U O'Brayinning heliqi gapdagi iymoni nemishqa undaq oson tushunib olganligini endi uqdi. Shafqat ministerligining binosida dariza yo'q edi. U turgan kamerani balkim binoning qap o'tirsida yoki sirtqi tutishadigan tam tarpida yoki yerdan 10 qavat tövanda va yoki 30 qavat yuqorida bir yerdamikin deb o'ylaydi. U o'zini xiyolda u yerdan bu yerga yo'tkilib baqadi va o'zini egiz havo bo'shlig'idimi yoki cho'nqur yer ostidami deganni sezib beqishga urinib baqadi. Sirtdan o'tikning taraqlagan ovozi anglandi. Temir eshik g'artildab ichildi. Yosh, qora kiyimlik bir ofitser chaqqan qadam bilan kirib keldi. Uning usti beshi xuddi maylab qo'ygan xormadak paqirab turadi. Uning qonsiz, ifodasiz chiroyi shamda niqob taqib olganda ko'rinadi. U sirtdagi qarovulga mahbusni ilib kirishni buyurdi. Shoir Ampol Fors daldang'ishib tugdak kirib keldi. U xuddi bu yerda chiqib ketadigan yana boshqa eshik bordak, u yoq bu yoqqa daldang'ishib mengib baqdi. Ondan kamerning ichida u yoqdan bu yoqqa mengishga boshladi. U Winstonning baliqini diqqat qilmagan edi. Uning aloqazodi ko'zlari Winstonning kallasidan 1 metr egizlikdagi tamning bir yerga tikilib turadi. U yalang'oyoq bo'lib, yo'g'on maynat barmoqlari yirtiq paypiqidan chiqib turadi. Saqalni ammig'ili bir necha kun bo'lib qolganda qiladi. Yüzini çöpdek saqal besib ketgachga, bu uning yo'g'on, ammo o'riq badani va ansiz yurish-turishlariga qo'shilib, uni kishiga lukchakda ko'rsatdi. Winston uyquliq holatidan o'zini sal o'ngshidi. U ekran bo'lsa-mu, Ampol Forsga gap qilmoqchi edi. Balkim tig' dal uningda bo'lishi mumkin edi. Ampol Fors chaqirdi Winston. Ekrandan vaqirgan ovoz kelmadi. Ampol Fors to'xtadi. U sal cho'chigan edi. Uning ko'zi Winstonniki bilan uchrashdi. Simiz, senmi? Nemish bilan kirib qolding? Rostini desam, dedi u Winstonning o'duldagi o'rindiqda o'tirg'ach. Faqat bir xil xatolik bor emasmi? dedi u.
Sen o xatalıqni sodir qilib tashlading. Shundoq bo'lib qoldi. O qo'lini peshonasiga qo'yib, xuddi bir nimalarni eslayotgandek birdam o'tirib ketdi. Bundaq ishlar bo'lib turadi. Bundaq ishlar bo'lib turadi, deb boshladi u gapini. Men faqat bir ishni eslay oldim. Meningcha shu. Haqiqatan bexastalik qilibdiman. Biz Kiplingning she'rlarini ishlayotdik. Bir misraning oxirisida men God degan so'zni qoldirib qo'ygan edim. Ammo menga amal yo'q, dedi u sal qaynab. U Winston qarab, bu misrani boshqacha o'zgartirish mumkin emas edi. Yana bir qofiya rod edi. Bilamsiz? Bütün ingliz tilida bu so'zga qofiyadosh so'zdan aran 12si bor. Men bu necha kun o'ylagan edim, ammo boshqa qofiya topolmadim. Uning chiroyidagi ifoda o'zgardi. Uning chiroyidagi xafaxonlik o'zgarib, bir xil mamnunlikqa almashdi. Uning shu topdagi xushalliqi xuddi bir kitob xaltasining hech nimaga esqatmaydigan bir pak tepib olgandagi xushalliqiga o'xshaydi. Uning shu topda maynatlashib, chang'ilishib ketgan chochlaridan ziyolicha bir hayajon tapchiydi. Shuni o'ylab boqqanmidan? Dedi u. İngliz tilida qofiyadosh so'zlarning ozligi butkul ingliz tili she'riyat tarixiga ta'sir ko'rsatgan eng hal qilg'uch omil. Bu Winstonning xiyoliga kirib boqmagan bir ish edi. U shu topning o'zidimi buning qandaqsiga, bundaq muhimligini anqaramadi. Hozir soatning qancha bo'lganligini bilamsan? Deb so'radi Winston. Ampleforth yana bir cho'chigandek bo'ldi. Buni o'ylab boqmabdiman. Meni 2 kun burun tutgan, 3 kun bo'lgan bo'lishi mumkin. Uning ko'zi xuddi birat dariza izlayotgandek kameraning temiliga sapsilayotdi. Bundaq yerda kecha bilan kunduzning farqi yo'q. Men hech kimning bu yerda vaqtini hisoblab yurganini ko'rmadim. Ular mush tariqada tog'dan bog'dan birdan paranglashgandan keyin ekrandan ogohlantirish anglandi. Winston qo'lini olmab jimjit o'tirdi. Ampleforth bo'lsa cho'ng odam bo'g'ashqa. Bu tar o'rindiqda heli bundoq qimirlab zodi ishq o'tirolmadi. Ekrandan uningga shu deb vaqirgan ovoz keldi. Vaqt o'tmoqda. 20 minut, 1 soat, aniq bir nima deyish qiyin edi. Sirtdan yana o'tikning taraqlagan ovoz anglandi. Winstonning butun a'zolari yana jiddiyleşib ketdi. Balkim tezla 5 minutda uning navbati kelib qolishi mumkin edi. Eshik ochildi. Yiliqi muzchiroy ofitser yana kirdi. U qo'lini Ampleforthga tanglab 101 nomerlik uyga dedi. U qarovullarning orasida daldanglab mangdi. Uning chiroyi ansiz ko'rinadi, ammo yanada tushangili bo'lmaydi. Uzun vaqt o'tgandek bilindi. Winstonning qo'sig'idagi og'riq yana tutdi. Uning kalasimi o'xshash bir yo'lga qayta kirib qolgan to'pdak. Shu og'riqdan neri ketamidi. Shu topda uning kalasida faqat bolka, qon, ichinishliq chirqirash, O'Brien, Julia va tig'dan iborat 6 narsa bor edi. Uning yuragi birdanla yana bir mujilgandek bo'ldi. O'tikning taraqlishi yana yaqinlashmoqda edi. Eshikning ochilishi bilan kuchli bir tar hidi guppidi demoqqa urildi. Parsonus kameraga kirib keldi. U bir kusar va tantarbiya maykasi kiygan edi. Bu chaqda Winston hayronlikdan o'zini unutib ketdi. "Senmi kirib qolding?" dedi Winston. Parsonus Winstonga hech qanday qiziqish yoki hayronlik yo'q bir nazarda qarab qo'ydi. Ammo ko'zi qayg'uli edi. U uyoq bu yoqqa sal daldugunib mengishga boshladi. U tuz turamay vatadi.
Her qitim u Tom tizini ruslay deganda puti titrab ketadi. U ko'zini yo'g'on ichib, yaqin oraliqdagi ma'lum narsaga o'zini tutamay qaravatganda ko'rinadi. "Nemishqa kirib qolding?" deb so'radi Winston. "Ideya jinoyati", dedi u yig'lamsirab. Uning talaffuzi va alfozdan uning o'z gunohini butunlay e'tirof qilganligi. "Ideya jinoyati" degan nomning o'zining beshiga kelib qolgandan qanchalik qo'rqib ketganligi ko'rinib turadi. U Winstonning oldiga kelib to'kilishga boshladi. "Ular meni etvatmasa, birodar, hech ish qilmagandikin biror o'y xiyolga etvatmas. Ya uni boshqarg'ili bo'lmasa, ular menga cho'qim o'zimni oqlashimga fursat berdi. Men buningga ishonaman. Ular mening orqibimni biladi-ku, shundaq-ku. Mening qanday odamligimni bilsan-ku. Yomon odam emasman. Kallam ancha ishlab ketmasimi, ammo o'tda qizg'inligim bor-ku. Men butun vujudim bilan partiyaga ishlab keldim. Undaq emasmi ya? Balkim 5 yil kesilishim mumkin. Seningchi? Balkim 10 yil. Mendek odamlar emgak lagirdimi qimmatini namoyon qila oladi. Biror qitim mudirib ketganimga ular meni etib etmas. "Jinoyating bormi?" deb so'radi Winston. "Albatta bor", dedi Parsons qo'llacha nazarda ekranga qarg'ash. "Partiya begunoh odamni qo'lga oladi deb qarmaydigan sen. Uning paqiga o'xshaydigan so'zi uning paqiga o'xshaydigan yuzi amdilatdan asli holatiga qaytib tinchlandi va tezla yolg'on samimiylikka almashdi. "Ideya jinoyati degan qo'rqinchli ish, birodar", dedi u tarbiya talaffuzida. "U batmi xatarlik, yo'shurun narsa. Seni tuydirmasdan changiliq elib oladi. Uning meni qandoq kontrol qilganligini bilamsan? Tushimda rost shundoq bo'pti. Sen meni bilsan, atdigandan kashkicha tegishlik xizmatimni qilaman. Ideyamda undaq chatoqning borligini hargiz o'ylab boqmabdi ekanman. Men tushimda so'zlab tashlabdiman. Bilamsan, men nim deb tashlabdiman." Xuddi davolanish uchun doktorga eg'izdan chiqarolmaydigan bir gapni demoqchi bo'lgan bemordek uning uni ichiga tushib ketdi. "Xo'ja akani og'dirayli. Rost shundoq debdiman. Tehi necha qitim degan o'xshayman. Sangli deyman, birodar. Har nim bo'lsa, masala tehi ig'irlashib bo'lguncha qo'lga ilinibdiman. Sotda ularga nima demoqchi bo'lganligimni bilamsan. Men ularga sizlarga rahmat, bak kechikib ketishdan burun meni qutqizibsizlar deyman." "Seni kim pash qipti?" "Kichik qizim", dedi Parsons ko'ngli sal yerim bo'lgandek. Ammo yana bir xil iftixorlik bilan. "Kichik qizim", dedi Parsons ko'ngli sal yerim bo'lgandek. Ammo yana bir xil iftixorlik bilan. "U qulupning to'shkidan anglab kelib, hatsla chorlug'uchilarga ma'lum qipti. 7 yoshlik bola, aqlli-a? Onundan hargiz og'rinmadim, balkim faxrlandim. Nimani degan bilan bolamni to'g'ri ruhda tarbiyalabdiman." U bir qancha qitim jiddiy o'tirib qopti. U taratqitisiga qaradi. Ondan tuyuqsizla ko'zlarini soldi. "Kechir, birodar, chidayolmadim. Xeyli bo'ldi qistab ketgani." U yo'g'on kassasi bilan taratqitisi ustida o'tirdi. Winston olqini bilan yuzini to'sib oldi. "Semiz, 6079 nomerlik Semiz, yuzingni och. Kamera oldida yuzini yo'gashga ruxsat yo'q", deb vaqirdi ekrandagi ovoz. Winston yuzini ochdi. Parsons unlik o'sirib bir patman bir nima chiqaribdi. Tarat to'ngi buzilib qolg'ashqa necha soatgacha kamera chidg'usiz purab turdi.
Parsonusni boshqa kameraga yo'tkizdi. Mahbuslar sirliq holda elib kiriladi. Yana chiqib ketadi. Bir ayolni 101 nomerlik uyga yo'tkaydigan bo'lganda, u ayol tugilib qoldi. Rangimi boshqacha o'zgarib ketdi. Agar Winston bu yerga attigini akilingan bo'lsa, hozir tushdan keyin bo'lgan edi. Agar tushdan keyin akilingan bo'lsa, hozir o'tir kecha bo'lgan edi. O'tir kecha bo'lgan bo'ladi. Kamerada ayol bo'lib, jami 6 mahbus bor edi. Hammasi jimjit o'tirishadi. Winstonning o'dilda semizligidan zanqi ko'rinmay qolgan yingangchish bir odam o'tiradi. U xuddi hojilg'uvchilar sinifiga tava jug'yugan, ammo ziyonsiz hayvonga o'xshaydi. U semizligidan geliga yo'g'on xalta isib qo'ygandek ko'rinadi. Uni ko'rganlar u yeydigan narsalarni po'kindil saqlamdi nima deb qoladi. Uning qo'rqinish ilkidagi xunuk kulrang ko'zi hammalarning chiroyida yugurib yuradi. Birarining ko'zi bilan uchrashib qolsa, darhol o'zini ep qochadi. Eshik yana ochildi. Yana biraylan ep kirildi. Uningga qarab Winstonning yuragi jig'g'idi qildi. U qiyofati odatdagi odam edi. Balkim u bir injener yoki texnik yoki shundoqroq odam bo'lsa kerak. Ammo odamni cho'chitadigan uning skeletininkidek o'riq yuz edi. Shundoq o'riq bo'lg'ashqa ko'zi va eg'izi qat'iy moslashmagandek yo'g'on ko'rinadi. Uning ko'zidan xuddi odam o'tirdigandek bir xil g'azab nafrat ushqunlari chaqnaydi. U odam Winstonga yaqin chaplashib o'tirdi. Winston uning qayta qaramadi. Ammo u odamning skeletdek yuzi hozirmi Winston bilan udul qarshib turgandek uning ko'z oldida edi. U birdilla buning sababini tushundi. Bu odam ochliqdan o'lgiliyotgan edi. Bu o'y kameradagi hammalarning qalasiga darhol keldi. G'o'ngildigan ovoz birlik ko'tarilib pasaydi. Yeliqi semiz odam bu iskelet yuz odamdan ko'zini ep qochanmayli qoldi. Birdan beshini burib oladi, yana birdan keyin yana qarab soladi. U odam o'tirolmayli qoldi. Oxiri u o'rnidan turib, daldanlab degudek kameraning bu beshiga keldi va kiyimining yonchuqini maltilab, sal o'ng'aysizlangandek to'limi maynatishib ketgan bir bolkini chiqardi va yeliqi iskelet yuz odamga tangladi. Dal shu asnoda ekrandan quloqni pang qilgudek ovoz keldi. Semiz odam o'rnida sakrab ketdi. Iskelet yuz odam bo'lsa, go'yo butun dunyoga o'zining bu bolkini olmaydiganligini ko'rsatib qo'ymoqchi bo'lgandek, darhol qo'lini keyniga tutib oldi. Bamsted 2713 nomerlik Bamsted bolkini tashla! Vaqirdi ekrandagi ovoz. Semiz odam qo'lidagi bolkini yerga tashladi. Turgan yeringda qimirlama, ishga qarab tur. Semiz odam bo'ysundi. Uning semiz yuzi titrab ketgan edi. Eshik jarangshib ichildi. Yeliqi yosh ofitser kirdi. Uning keyindan do'g'loq, belik tom, mo'risi nayt kang bir qorovul birga kirdi. U semiz odamning oldida turdi. Ondan ofitserning ishorasi bilan bütün kuchi bilan silkinib uning eg'iziga bir musht etibdi. Semiz odam yerdan uzilganicha tarat qochisining yeniq uchib tushdi. U qimir qilmay yetib qoldi. Eg'iz burunlaridan o'qdek qon ketdi. Xeyl o'tib, uningdan nayt ojiz ingirgan ovoz keldi. Ondan u o'rilib qo'li va tiziga tayinib turdi. Uning ikki qator yolg'on tishi yerdagi qon va tükürükleriga milinib yotadi. Mahbuslar jimjit o'tirishdi. Hammasining qo'li tizning ustida edi. Semiz odam yomishib degudek o'rniga kelib o'tirdi. Uning yuzining yerimi qordab ketgan edi. Uning ishib, so'sin rangi kirgan tishsiz eg'izi xuddi qorong'u kamarga o'xshab qolgan edi. Uning maydasiga qon tomchib turadi. Kulrang ko'zi xuddi mening tayoq yeginimdan boshqalar meni qanchalik mazoq qilayotgandi deganni bilmoqchi bo'lgandek, yanala boshqalarning chiroylariga yugrab yuradi. Boshqalarning chiroylarida yugrab yuradi. Eshik ochildi. Ofitser kichik bir ishora bilan iskelet yuz odamni chaqirdi. 101 nomerlik uyga. Winstonning yendiki odam tuyuqsiz aloqasizlikka tushib, patparaq bo'lib ketdi. U odam o'zini yerga etib, tizinib, olqalarini bir-biriga kirishtirib,
Yo'ldosh ofitser, dedi yalvarib. Meni u yerga oparmisingizmi bo'ladi? Men hech nimani hammani dedim emasmi? Yana nimalarni bilmoqchi. Men topshirmagan hech nima qolmadi. Nima lozim bo'lsa dang, men hammani topshiray, yezib beray, imzoyimni qo'yay. Ish qilib nima desangiz uni qilay. Shuni qilay. 101 nomerlik uyga oparmang meni. 101 nomerlik uyga, dedi ofitser. 101 nomerlik uyga, dedi ofitser. Bu odamning aslida tatrang'u chiroyi texmi qo'rqinchli rangga kirib qoldi. Winston buningga o'zim ishonmay qoldi. Uning chiroyi ko'kirib ketgan edi. Meni nima qilsanglar mayli, deb to'laydi u odam. Necha hafta osh qo'ydinglar? Meni endi o'lgili qo'yinglar. Etivtinglar, doriga isinglar. 25 yil kesib etinglar. Sizlar yana mening topshirishimni talab qildigan yana kim bor? Menga danglar. Men hammani topshiray. Ularning kimligi, ularni qanday qilishinglar bilan ko'rim yo'q. Mening xotinim va 3 bolam bor. Cho'ng texe 6 yoshga kirmadi. Sizlar ularning hammasini olib kelib mening oldimdalar bo'g'izlab etinglar. Meni qarab turay. Ammo meni 101 nomerlik uyga akirmanglar. O xuddi boshqa birini o'zining o'rniga ko'rsatmoqchi bo'lgandek, ilishib qolgandek alanglab, atrofidagi boshqa mahbuslarga qarashga boshladi. Uning ko'zi yiliqi semiz odamda to'xtadi va qo'lini chiniginicha. Sizlar ap chiqib ketadigan men emas, mana mavu. Uning mush yegandan keyin nima deganini anglamadinglarmi? Menga bir fursat beringlar, men hammasini deb beray. Partiyaga qarshisi men emas, balki bu. Qorovullar yiqilishib keldi. Uning ovozi texam titrab, yuqori ko'tarildi. Sizlar uning deganini anglamabsizlar. Ekran buzilib qolgan o'xshaydi. Sizlar izlayotgan odam men emas, u. Bastik ikki qorovul keliblar, uning belikidan tutib so'rab mangdi. Dal shu asnoda u o'zini kamerning o'tiriga atdi va o'rindiqning bir to'mir putini tutib oldi-da, xuddi hayvonda gap qilmay uvlab ketdi. Qorovullar uni ajratmoqchi bo'lib ketdi. U to'mir pochoqni odam ishongusiz darajada mahkam tutib olgan ediki, ular uni 20 sekundgacha tortqushlabmi ajratolmadi. Boshqa mahbuslar jimjit holda qo'lini tizning ustiga qo'yib, udul qarab o'tirishadi. Uning o'lishimi to'xtadi. Uning yana to'lig'ichilik mag'durimi qolmagan edi. Ammo qo'li o'rindiqning pochiqini hali ham chin qamallab turadi. Uzun o'tmay u boshqacha ovozda to'lab ketdi. Qorovullarning biri o'tki bilan u odamning qo'liga tepib barmoqlarini sundirib atdi-da, uni putidan so'rab etmadi. 101 nomerlik uyga, dedi ofitser. Uning beshi tushib ketgan, sunib ketgan barmoqlarini qamallab olgan edi. Uni o'ng ta'tir so'rab ep chiqib ketishdi. Uningda qilch qarshilik qolmagan edi. Uzun vaqt o'tdi. Agar u iskidat 100 odam edib chiqib ketilgan vaqt o'tirgicha bo'ladigan bo'lsa, hozir sahar bo'lgan edi. Agar sahar bo'lgan bo'lsa, hozir tushdan keyin bo'lgan edi. Winston yolg'iz edi. U necha soat yolg'iz turdi. Bu tar o'rinda o'tirishmi bir azob edi. U pat-pat o'rindan turib u yoqqa mang'atdi. Ekrandami uning biror sado kelmadi. Yeriqi qordab ketgan bolka texicha boyatin semiz odam tashlab qo'ygan yerda turadi. Boshda uningga qarmaslik xeyli tas kelgan edi. Hozir ussuzlik ochliqni besib ketdi. Uning eg'izi qurib, zahardek ochiq bo'lib ketgan edi. Üzülmay chiqayotgan guruldash va chiroqning o'zgarmas oppoq yo'riqi uning kallasini quruqdabli qo'ygan edi. U turmoqchi bo'ladi. Chunki suyaklarining og'riqiga chidag'ili bo'lmaydi. Yana turibla o'tiradi. Tursila besh qiyib, sentiraklab ketadi. Uning badan sezgusi dal qo'yib bersa, sal qo'yib bersa, qo'rqinish changiliq oladi.
Бәзді о толымы aciz bir ümit bilen O'Brien ve tığını oylaydı. Navada onunğa tamaq berilip qalsa, belkim tığ şunun içide yetkizip berilişi mümkün. O Julia'ni xira esig aldı. Belkim umu birer yerde özdünmü eğir qiyinlıvatqandı. Belkim şu daqiqaning özde o ağırıqdan çırqıravatqan bolishi mümkün. O Navada men hazırqı azabımdan ikki hassa eğir azap çekishi bedeliga Julia'ni qutqizib qalalsam, shundaq qilarmidim? Ha, shundaq qilardim, deb o'yladi. Ha, shundaq qilardim deb o'yladi. Ammo bu bakla aqliy qaror edi. Chunki u shundaq qilishim lozim deb qarab, shundaq qaror chiqarib atadi. U buni tuyg'usidan his qilmadi. Siz bu yerda faqat azobni, yana azobni his qilatdingiz. Navada siz yana buningdanmi boshqa eğir qiynoqqa tushsangiz, yana boshqa biror ishni deb o'z azobingizning eğirlishini umid qilasizmi? Bu savolga hozircha javob bergili bo'lmaydi. O'tik ovozi yana yaqinlashdi. Eshik ochildi. Winston o'rnidan turib ketdi. Oduqqindan uningdagi ehtiyotjonlik nalagadir g'oyib bo'ldi. Bir necha yilning yoqi u tunji qitim ekranning mavjudligini unutib qoldi. Ular sizni mi tutib oldi? To'g'lab tashladi Winston. Ular meni buruli tutib olgan, dedi O'Brien salmoqliq bilan. Uning intonatsiyasiga namaqul bo'lgandek bir xil kinoya o'chirilgan edi. U bir chetga o'tib turdi. Uning keyindan uzun kaltak tutib olgan to'limi gavdalik bir qorovul paydo bo'ldi. Sen bilesen Winston, özünü aldıma, dedi O'Brien. Sen bilettin, ezelden bilettin. Doğru, o emdi düşendi. O ezelden bunu biletti. Ama hazır bunu oylap turğudak vakit yok idi. Onun gözü qaravulning qo'lidagi kaltak dedi. O xalığın yerge tegişi mümkün. Baş, qulaq, bilek, ceynek. Ceynekke. Onun gözünden ot çıkıp gitti. O tizlinip oturupla kaldı. Palaşdak midir-sidir qılanmadı. Bir qo'lida toyaq yegan yerini tutib oldi. U kaltakning buncha chidg'usiz og'irtalaydiganligini o'ylab baxmagan edi. Uning ko'z oldi sal yo'ridi. Boshqa ikkisi engishib uningga qarab atadi. Qaravul uning tugilib qolganiga qarab kulib atadi. Hech bo'lmasa bir savolning javobi chiqdi. Har qanday ish bo'lishidan qat'iy nazar, hargizmi og'riqning yana kuchayishini umid qilmaydi ekansiz. Og'riq azobida siz faqat og'riqning to'xtashini o'ylayoladi ekansiz. Shuni umid qilayoladi ekansiz. Dunyoda jismoniy og'riqdan yomon ish yo'q ekan. U og'riqdan yerda yumulinib, so'l bilkini qimirlatolmaganda, og'riq oldida hech qanday qahramon mavjud emaskan deb o'yladi.